Mayısımda var şu yigit gitaranı koyup çıkıp ketiyotganda bizi qaytargan edi. Oşanda bir eshitganimda juda yoqqan edi. O'zini janrida yaxshi ijro qilgan edi. Baya qarang ukam, mana shu yerda tijuri yo'q bo'lasiz, negaligini. Jenisbek Biyaz. Nima deb o'ylaysiz? Nega bugun yo'q? Ozgina mendan norozi bo'lgandi. Xo'p. Endi qarang ukam. Avvalambor yulduzlik kasalligi uchish kerak emas. Tushyapsizmi? İcroga keladigan bo'lsak, hozirgi qo'shiq nima deganingiz umuman tushunganim yo'q. Nima haqida edi ashula o'zi? Hozirgi zamonda bo'layotgan narsalarni bir shoir she'rga bastalaganda shularni, voqealiklarni ko'rib, dunyo seni chorlamoqda, kelmaysanmi qiyomat degan ma'noda yozilgan shu. Endi mana shu mayli ikki og'iz gapirsa, mana shu artist loyihasini ilk bor fundament qo'yilayotgan paytda vazirimiz meni chaqirgan edilarki, bizi orzu havasimiz bunaqa sayoz ashullarni sahnaga chiqarishmas edi. Biz kibirli san'atkorlarni chiqarish niyatimiz yo'q edi. Men ming afsusdaman. Ming afsusdaman. Hattoki jurini xafa qiladigan ishtirokchilarni chiqaramiz degan bir fikr yo'q edi. Men ming afsusdaman. Lekin men bunaqa tasavvur qilmagan edim artistni keyingi finalistlarini, ochiq gap. Ijro sizga umuman tushmagan, artikulyatsiya umuman yo'q, tushunganim yo'q. Siz nima deganingizni ovozingiz falsh, postanovka qilinmagan, faqat o'zingiz shu birinchi aytgan ashulangizni haqiqatan zo'r aytgansiz. Lekin bu ashula sizga tushmadi. Lekin ukam azgina pastroq tushing. Yulduzlik kasali sizga emas hali, siz endi boshlayapsiz. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Demak, Elyor Meliboyev edi, olqishlab qo'yamiz. Kuzatamiz.